Hozir O'zbekistonda o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma vнимание bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi, aynan himoyachilarga? Akalar zo'r beryapsiz, savollar bor-ku. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi aka. Bu savolga javob berish qiyin savol. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi 10-da? 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Barcha Oldinda aytib qo'yish kerak emas. hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga fikrlaringiz. Salom nima? Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lavoradi aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Men keturaymi? turing. Do'stingizning yonida turing. Do'st bo'lsang, Abbos. Qoling aka, kiring.